Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. YouTube giveaway'imizning 2-chi etapini ochiq deb e'lon qilaman. Yana aytib qo'y, o'tgan safargida biz eshitmavdik, nomer haqida gapirmavdik degan gaplar bo'lmasdi. Mana shu videoni iloji bo'lsa kengroq tarqatinglar, hamma ko'rsin. Bittadan like qo'yib kommentariy yozinglar. Shu hamma ko'rsin shu videoni. Demak, 2-chi etapimizga mana shu samokatni qo'yapmiz. Ayu samokatni yutib olish imkoniyatiga egasizlar. Buning uchun nima qilish kerak? Oddiy, hech qayerga hech qanaqa pul tashlamaslik kerak. YouTube kanalimga mana kirasizlar. Tepada ko'ryapsizlar, razdeli bor, kanali degan razdelga shuna bosamiz. Kiramiz, mana shu yerda 51 ta kanal bor. Hammasiga obuna bo'lib chiqamiz, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosamiz. Kanalni oxirgi videosiga kiramiz, bitta like qo'yib kommentariy yozamiz. Kommentariyasiga "Xachu samokat" telefon raqamingizni. Bo'ldi, sizlardan faqatgina shu. Qolganini esa prямой translyatsiyada ravna 3 kundan keyin samokat egasini aniqlaymiz. Undan keyin eng katta etapimiz bu smart avtomobili bo'ladi. Smart avtomobilni xuddi shuna yutib olish imkoniyatiga egasizlar. Demak, bundan oldingi etapimizda Moskvalik akamiz telefon Samsung Galaxy S8 yutib oldi. Agar qanday yutib olganini, qanday konkurs bo'lganini ko'rmoqchi bo'lsangiz, silkasini, videoning silkasi mana tepada chiqyapti, uni ko'ryapsizlar, oq bo'lib. O'shanga bosib kirsangiz, qanday qilib aniqlaganimizni ko'rsatamiz. Aniqlash ham juda ham oson va qulay yo'lini topdik. Hammasi random orqali bo'lyapti. Shu ko'zim yumilgan holatiga shuni o'tkazib, bitta kommentariyani tanlayapmiz, o'sha kommentariya egasiga beryapmiz. O'sha kommentariya egasi siz bo'lishingiz mumkin. Erinmanglar. Yozib qo'yinglar telefon raqamingizni, xachu samokat deb yozsanglar, 2-chi etapda samokat yutib olasizlar. 3-chi etapi masshtabni bo'ladi. Xudo xolisa takliflarni kutib qolamiz. Qanaqa taklif deganlarni, mana masalan, avtomobilni hammalarning ko'zlarida oldi. Hammamiz chaqiramiz, xohlasanglar bitta joyga, kafemi yo boshqa narsa, yoki boshqa takliflar bordir. Yo mana shu ofisimiz o'ziga ham chaqirishimiz mumkin odamlarni. Avtomobilni shu smartni bemalol mana shuni shunday qilib bitta kommentariyani tanlaymizdi. O'sha kommentariya egasiga telefon raqami bilan shuni prямой telefon qilamiz, mashinani sovg'a qoramiz. Bu uje 3-chi etap bo'ladi. 2-chi etapda bir qatnashing, o'zingizni imkoniyatingizni, o'zingizni omadingizni sinab ko'ring. Hammasi bular bepul, kirasizlar, shunchaki obuna bo'lib chiqasizlar va hokazo va hokazo. Endi do'stlar, hozir Moskvaga borib, pahlavon borib telefonni berib keldi. O'sha video rolikni ko'rib, yana o'zingizlar fikrlaringizni bildirasizlar degan umiddaman. Aka, o'zingizni tanishtirsangiz-da, keyin nima bo'lganini boshidan to'liq tushuntirib bersangiz. Men ismim Javhar, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidan. O'yinga ishtirok etdim va telefonni yutdim. Telefon sohibi bo'ldim. Telefonni nima qildingiz? Yutib olish uchun nima qildingiz? Telefonni yutish uchun 51 ta kanalga obuna bo'ldim. Va последний videosiga kirib kommentariya yozishdi, yozdik va vot telefonni egasiga aylandik. Yaxshilik tilaymiz, ishlating aka, ishlaringizga omad, sog'lomat bo'lasiz. Mana do'stlar, video rolikni ko'rdinglar, telefon o'z egasini topdi, o'z egasiga topshirdik. Mana do'stlar, video rolikni ham ko'rdinglar, telefonni o'z egasiga topshirdik. YouTube giveida hali hech kim qilmagan blogerlarning ichidan birinchi bo'lib qilyapmiz. Absolyutna bepul telefon egasini topdi. 2-chi etapimiz ochiq deb e'lon qilamiz. Mana shu videoda 2-chi etapimiz boshlandi. 2-chi etapda faqatgina samokat bo'ladi. Samokat yutib olish uchun aytib o'tganimda 50 tadan ko'p kanallarga obuna bo'lib chiqasizlar. Like bosib chiqasizlar, qo'ng'iroqchani bosib chiqasizlar va kommentariya yozasizlar. Eng oxirgi videosiga kommentariya yozasizlar. Oxirgi videosiga kommentariya "Xachu samokat" telefon raqamingizlar. Tamom. Sponsorlarga iltimos qilmoqchiman. Video qo'ymanglar. 3 kun video qo'ymay turinglar. Odamlar kommentariya yozib olsin, o'sha kommentariyalar orqali aniqlaymiz g'oliblarni. Так что hammaga omad, 2-chi etapimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Gazini bosamiz. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. 3-chi etapni kutib qo'yinglar, smart avtomobil bo'ladi. Ko'rishguncha. Foydali hisobman. Aziz vatandoshlar, siz O'zbekistonga ota-onangizga, yorug' birodarlaringizga pul yuborish uchun eng qulay ilova bu SalamPay ilovasi. SalamPay ilovasini yuklab olish uchun do'stlar, ssilkaga sho'ng'iymiz. Videoning tagida opisaniyada ham, kommentariyada ham ssilka bor. O'sha ssilka orqali ilovani yuklab olamiz. Bu ilovada pul yuborish juda ham qulay, oson va tez. Ishonmaysizmi? Sinab ko'ring. Bugundan boshlab Rustam Rahmonov SalamPay kompaniyasining ambassadoriga aylandi. Ishonmaysizmi? Kiramiz, tekshirib ko'ramiz.